kompyuterimizga Excel dasturi o'rnatilganmi yo'qmi buni qanday bilishimiz mumkin birinchi usuli shunchaki sichqonchani o'ng tomonini bosasiz bu yerdan agar sizni kompyuter tili ingliz tilida bo'ladigan bo'lsa new buyrug bor bu yoqda bo'lim bor agar rus tilida bo'ladigan bo'lsa sozat bu yerdan ko'radigan bo'lsak mana bu yerda microsoft Excel. E, sizlarda o'sha şey, ruschada microsoft Excel deb yozilgan bo'ladi demak kompyuterimizga hozir microsoft excel deb chiqib turgan bo'lsa demak bizni kompyuterimizga excel dasturi o'rnatilgan hop excel dasturini o'rnatilganligini yana bir marta bilish usuli klaviatura qismida mana bunga o'xshagan пуск klavishi joylashgan shunga bir marta bosasiz pusk bir marta bosganingizda mana bunaqa bo'lim ochiladi va shu yerga to'g'ridan to'g'ri excel deb yozamiz ko'rib turibsiz xuddi mana bunaqa ko'rinishda yozasiz va mana bu yerda excel chiqib turibdi mana shu excelning mana logotipini ko'rish orqali excelni qaysi versiyaligini bilib olishimiz mumkin tushunarli excel dasturi o'rnatilgan yoki o'rnatilmaganligini bilib oldik ho'p agar kompyuterimizga excel dasturi o'rnatilmagan bo'lsa unda excel dasturini qayerdan yuklab olib o'rnatishimiz kerak bo'ladi demak siz buning uchun microsoftning o'zining rasmiy saytiga tashrif buyurasiz va bu yerdan microsoft excel ya'ni siz faqatgina excel dasturini o'zini o'rnata olmaysiz microsoftni o'zini dasturlari ya'ni to'plami bor o'sha şey, to'plam bilan birgalikda o'rnatiladi hammasi ya'ni microsoft word microsoft powerpoint shunga o'xshagan dasturlar birgalikda o'rnatiladi bu bir yerda ma'lumot tariqasida bitta narsani sizlarga aytib o'taman microsoft dasturlarining ko'p ko'pchiligi pullik hisoblanadi ya'ni bu yerda microsoft excel dasturi ham pullik hisoblanadi agar siz oylik tarifini xarid qiladigan bo'lsangiz bu taxminan yetmish besh ming so'm atrofiga tushadi agar siz bir yillik tarifini oladigan bo'lsangiz bir yillik tarifida bizlarda e, umumiy holatda to'qqiz yuz qirq besh ming atrofida tushadi keling bu yoqda misol uchun e, tariflarga nimalar kirishini bu yerda hozir sizlar bilan birgalikda ko'ramiz man misol uchun ushbu darslikni yozish uchun shu microsoft exelni bir oylik tarifini xarid qilganman bir oylik tarifini xarid qilganim uchun manga yana qo'shimcha man uch oylik qo'shib bergan ya'ni siz, işle yabla, siz. Hop, ıı, bir oylik tarifini xarid qilishingiz bilan yana qo'shimcha uch oylik bonus sifatida ishlatish ishlatish imkoniyatiga ega bo'lasiz ho'p hozir bu yerda ko'rib turibsiz skidka demak bizlarda de buni ikki xil tarifi mavjud ya'ni Microsoft, microsoft 365 deb nomlanadi microsoft 365 ning tarkibiga mana shu yerda turgan e, dasturlarning barchasi kiradi ya'ni siz e, aytaylik 75 besh ming so'mga xarid qiladigan bo'lsangiz mana manajerde, shu mana shu yerdagi dasturlarning barchasini ishlatish imkoniyatiga ega bo'lasiz Xo'p, personalniy tarifi bor va oila tarifi mavjud personalniy tarifida faqatgina bitta o'zingiz ishlata olasiz va bulutli xotirasidan siz 1 terabayt joy beradi bir terabayt degani bu ming gigabayt degani bemalol ma'lumotlaringizni o'sha bulutli xotirada saqlash imkoniyatiga ega bo'lasiz va faqatgina kompyuterdan foydalanish imkoniyatiga ega bo'lasiz mana bu yerda aytyapti для одн bitta foydalanuvchi foydalana oladi ya'ni перsoнальный tarifida agar siz besh olti kishi bo'lib xarid qiladigan bo'lsangiz bu to'qqiz yuz ya'ni to'qson to'qqiz dollar atrofida tushadi adashmasam agar skidka qilib beradigan bo'lsa shu to'qqiz yuz ellik ming so'mlar atrofiga tushadi va har bitta kishi uchun ya'ni bu yerda ko'rib turibsiz olti kishigacha bemalol ishlata oladi olti terabayt ya'ni olti ming gigabayt b xotirasidan sizlarga joy beradi demak xarid qilib ishlatsangiz yaxshi chunki pulligida bemalol ko'plab foydali funksionallikka ega bo'lgan xususiyatlari ko'proq hisoblanadi keyingi darsda agar siz e, excel dasturini xarid qilishga pulim yo'q deydigan bo'ladigan bo'lsangiz keyingi videoda man excel dasturini o'rnini bosuvchi yana bitta dastur bilan sizlarnil tanishib o'taman keyingi darsda ko'rishguncha